Sizdirilgan hujjatlarga ko'ra, Britaniyaning HSBC banki AQSh rasmiylarining ogohlantirishiga qaramay, 80 million dollar miqdordagi shubhali pulni AQSh orqali Gonkongga jo'natgan. JP Morgan esa Londondagi hisob raqami orqali 1 milliard dollar o'tkazgan. Bu pul AQSh qidiruv ro'yxatida bo'lgan Rossiya mafiyasi rahbari Semyon Magilevichga tegishli ekani taxmin qilinadi. Deutsche Bank o'z navbatida jinoiy to'da va terrorchilarga aloqador pullarni yuvish bilan shug'ullangan guruhga xizmat ko'rsatganlikda ayblanadi. Hujjatlarda nomi qayd etilgan banklar bu ishlarning o'tmishda yuz berganini va barcha holatlarda qonun doirasida ish tutilganini aytmoqda. Eng muhimi 2015 yildan beri bu yo'nalishga katta sarmoya ajratdik, deydi Deutsche Bank so'zlovchisi Jörg Eigendorf. Unda transaksiyalar nega to'xtatilmagan? Ekspert Tom Kittingga ko'ra, moliyaviy jinoyatlarni aniqlash juda qiyin. The way I like to perhaps visualize this is imagine you're standing on a street corner. O'zingizni Londondagi Oxford ko'chasida turgandek his qiling. Kimdir sizdan do'konga kirayotganlardan qaysi biri o'g'irlik qilyapti yoki o'g'irlik qilmoqchi deb so'rasa, aniq javob bera olasizmi deya so'raydi mutaxassis. And this to some extent is what we're asking the banks to do. Kittingning aytishicha, shubhali harakatlar haqida hisobot berish tizimi har doim ham natija bermaydi. Half a million in the UK, several million every har yili Britaniyada 500,000, AQShda esa bir necha million shubhali moliyaviy harakatlar haqida banklardan hisobotlar tushadi. Mutasaddilar bu ma'lumotlarni nima qiladi? Albatta, ularning har birini o'rganib chiqishning imkoni yo'q, deydi Kitting. Britaniyalik siyosatchilar ham e'tiborga tushdi. 2019 yili bosh vazir Tereza Mey bilan suratga tushgan rossiyalik Lyubov Chernuxin konservatorlar partiyasiga 2.2 million dollar ehson qilgan. Sizdirilgan hujjatlarga ko'ra, uning turmush o'rtog'i AQSh sanksiyalarga yo'liqqan va prezident Vladimir Putinga yaqin rossiyalik oligarx Sulaymon Karimov tomonidan moliyalanadi. Chernuxinning ehsoni qonuniy bo'lgani aytilmoqda. Transparency International tashkiloti ma'lumoti bo'yicha, har yili London orqali 100 milliard dollar pul yuviladi. If you want to launder dirty money, then the UK has all the tools. Agar jinoiy yo'l bilan topilgan pulni halollashni istasangiz, Britaniyada barcha imkoniyatlar mavjud. Yuridik firmalar, global banklar, offshore moliyaviy markazlar va sarmoya kiritish uchun ko'chmas mol-mulklar hamda xususiy maktablar xizmatingizda. Britaniya moliyaviy jinoyatlarga qarshi kurashni qancha tezlashtirsa shuncha yaxshi. Tizimni tezroq isloh qilishimiz kerak, chunki hozir jinoyatchilarning qo'li baland kelmoqda, deydi Kitting. Ekspert fikricha, banklarning inkor qilishiga qaramay, moliyaviy jinoyatlar katta miqyosda sodir bo'lishda davom etmoqda. Ularni to'xtatish uchun hukumatlar va moliyaviy institutlar jiddiy choralar ko'rishi kerak. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.